بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله تعالى جه حمد سنا على رمز بعمر رمز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم درود وصلوات لرمز بوسن برس لرمز نخلص النية بلن أوزنين بيت جه قدم لرمز جه أجر لر وهرب القدم لرمز كفارة جناه لرمز إن شاء الله بعند juma suhbatida Ta alloh taoloning qur'oni karimidagi oyatlarning birini tafsiri haqida suhbatlashamiz suhbatim avvalida aytmoqchi bo'lgan narsam shuki qur'onni nozil qilgan jabroil alayhissalom to qiyomatgacha eslanadi endi chunki qur'onni nozil qilganligi uchun ham eslanadi qur'on ramazon oyida nozil bo'lgan edi ramazon fayz bo'lib ketdi qur'onning sababi bilan qur'on payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga nozil bo'lib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sayyidul anbiya val mursalin bo'ldi qur'onni o'qiganlar baxtli bo'ldi qur'onga amal qilganlar baxtli bo'ldi shuning uchun qur'on to qiyomatgacha o'qigan insonni savob bilan amal qilgan insonni dunyoda baxt oxiratda esa ollohni oldida yorug' yuzli bo'lishiga sabab bo'ladi ana shunday ilohiy kitob bu bu qur'onni kimlar yo'q qilmoqchi bo'ldi kimlar o'zgartirmoqchi bo'ldi lekin alloh taolo qur'onda inna inna nahnu nazzalna zikra va lahu lahafizun biz qur'onni o'zimiz nozil qildik ya'ni man nozil qildim deydi uni himoyachisi man deydi u qur'onni bitta ikkitasi yoqqani bilan qur'onni yo'q qila qilolmas ekanda chunki har umraga hajga borgan insonga bittadan qur'on hadya qilinadi uni yoqib tugatib bo'ladimi yoqsin ham deylik lekin qorlarimizni qalbida turibdi u ahli ilmlarimizni <ip presents> tilida ilmi ma'rifatida turibdi u qur'onni tafsirlar qilingan hozir olimlar o'rganib chiqsa dunyoda o'n ming xil tafsir kitob bor ekan o'n ming xil bir biriga o'xshamas chunki qur'on mo'jiza yana bir olim chiqib tafsir qilaveradi bir biriga o'xshamaydi lekin qur'on go'yoki bir bo'loq بلغتان سوء قطرورة أنا شندي موجزة كتاب بغن تفسر نور آيات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض saloh olimuron surasining bir yuzi to'qson va bir yuz to'qson birinchi oyatlari albatta osmonlar yerning yaratilishida hamda kecha va kunduzning almashib turishida aql egalari uchun oyat belgilar bor ular ollohni tik turgan o'tirgan va yonboshlagan hollarda ham zikr qiladilar va osmonlar u yerning yaratilishi haqida tafakkur qiladilarki robbimiz buni bekorga yaratmagansan bekorga yaratganing yo'q o'zing poksan bizni olov azobidan saqlagin deydi deb alloh taolo ikkita oyatda sizu biz mo'min musulmonlarning e'tiqodimizga taalluqli bo'lgan oyatni nozil qilgan biz bugun e'tiqodimizni yana bir karra mustahkam qilib olamiz kimga ibodat qilyapmiz u zot qandoq zotligini yana bir karra eslaymiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir kuni ato ibn abu raboh aytadilar men va ubayda ibn umar oysha roziyallohu anhi huzurlariga bordik aytdikki rasuli akram sollallohu alayhi vasallamda ko'rgan biror bir ajoyib voqeangiz bormi bizga aytib bering dedik shunda oysha roziyallohu anhu onamiz yig'lab yubordilar aytdilarki kunlarning birida rasul akram sallallohu alayhi vasallam mening huzurimdaligida aytdilarki key oyisha ijozat bersang robbimga ibodat qilay dedilar er ayoldan ijozat so'rayapti bu rasulullohning go'zalliklari yana bunda bir ishora bor imom sharoviy o'zlarini tafsirlarida aytadilarki nima uchun rasululloh nafl bo'lgan ibodatga ey oisha izn men robbim bilan bir bil ibodat qilib olay dedilar desa ayol kishi nafl ibodatlarni qilish uchun erdan rozilik so'rash kerak degani er bilan oila ayolni o'rtasidagi munosabatni go'zalligini rasululloh ko'rsatib berdilar bo'lmasa er bo'lib turib payg'ambar shartta turib ibodat qursalar bo'lardi lekin bu yerda ayolga nisbatan ehtiromni ko'rsatib berdilar shunda men aytdimki ya rasulalloh meni yonimda turishingiz yoki ya yotishingizni ya, yaxshi ko'raman lekin siz yaxshi ko'rgan narsani men ham yaxshi ko'raman siz ibodat qilib sajda qilmoqchimisiz men shuni yaxshi ko'raman ibodat qilavering dedilar qarasam rasululloh tahorat qildilarda namoz o'qishga tushdilar shu qadar yig'ladilarki hatto jismlari ho'l bo'ldi shu qadar ruku qildilarki ruku qiladigan joy ho'l bo'ldi shu qadar sajda qildilarki yig'lagandan sajda qiladigan joy ho'l bo'ldi hatto hazrati bilol azon aytdilar hazrati bilolning odatlari azon aytganlaridan keyin jamoat yig'ilar ekan assola ya rasululloh namoz vaqti bo'ldi namozga hamma jamlandi deb chaqirardilar hazrati bilol kesalar rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu qadar yig'laganlaridan kiyimlari liboslari sajda qilgan joylari ho'l ya rasululloh yig'ladingizmi axir sizni o'tgan va keyingi gunohlaringiz kechirilgan zot bo'lsangiz nima uchun yig'layapsiz deganlarida men shukur qiluvchi bo'lmaymi menga bugun shunday bir oyat nozil ki kimda kim o'sha oyatni tadavbur qilmasa uni holiga voy deb hozir aynan biz o'rganmoqchi bo'lgan ikki oyatni o'qib berdilar demak bugun biz o'rganadigan oyat nihoyatda aqidamizga taalluqli bo'lgan muhim oyatlardan biri hisoblanadi go'yoki biz osmonga qaraymiz yerga qaraymiz bu oddiy narsaga o'xshab qolgan lekin olloh aytyaptikiosmonlaru yerning yaralishida kecha va kunduzning aylanib turishida aql egalariga belgi bor meni tanitadigan narsa bor ey banda mayli qur'onga aqling yetmas payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hadislarini tushunishga aqling yetmas lekin bir samoga qara osmonga qara osmondagi mavjudotlarga qara oyga qara quyoshga qara yulduzlarga qara bulutga qara bulutdan yomg'ir tushayotganiga qara axir buni kim yaratgan hech bo'lmasa shu narsaga qara bu aqling bo'lsa bu narsalar meni borligimga dalolat qiladi deydi hozir azizlar agar zamonaviy ilmdan xabari bor bo'lgan insonlar o'qiyotgan bo'lsa internetda falakiyotchi olimlarning aksari islomni qabul qilyapti nima uchun nima sabab bo'lyapti chunki falakiyot borasidagi o'qiyotgan ilmlari alloh taoloni borligiga ularni ishontiryapti birgina oyni aytadigan bo'lsak oy yerdan kichik bo'lsada bizga oddiy bo'lib ko'rinadi lekin uning vazifasi bor uning oralig'i shu qadarki yer bilan orasidagi agar bir qarich yerga yaqinlashsa yer yo'q bo'lib ketadi alloh taolo shundoq masofada oy bilan yerni qo'yib qo'ygan yoki bo'lmasa quyosh alloh taolo quyoshni shunday qilib yaratib qo'yganki yer bilan uni orasi juda katta millionlar millionlar kilometr lekin agar bir daqiqa yerga yaqinlashsa yer kuyib ketadi alloh taolo shundoy yaratganki uzoqligidan turib yerga issiqligini berib turadi bizga mundoq quyosh bo'lib ko'rinaveradi lekin uning tagida Ta alloh taolo shu qadar imkoniyatlarni bergan bugun zamonada texnika rivojlanyapti hatto suvda yurayotgan tokda yuradigan moshinalar endi oddiylashib qoldi o'zimiz ham minyapmiz oldin tokda yuradi desa hayron bo'lgan bu lekin bugun odamlar tokda yurishlikni oddiy hisoblab qoldi chunki ilm kashf qildi suvni bug'ida yurayotgan moshinalarni ko'ryapmiz bo'pib turib moshinamiz to'g'ri yurardi o'ngga chapga yurardi endi turgan joyida aylanadigan moshinalar chiqdi biz aytyapmizki ya robb buni qanday qilgan bo'lsa ya qanday yaratyapti buni deymiz o'sha moshinni turgan joyida aylanadigan qilib yaratgan usta bitta oy bilan quyosh yarata oladimi biz moshinni zo'r kashfiyot yaratayotgan insonlarga ishonyapmizu lekin quyosh bilan oyni yaratgan robbimizni unutamizmi dunyoda bormi oyni man yaratganman degan inson bormi aytinglar quyoshni mana biz yaratganmiz degan bormi agar kimda kim men quyoshni yaratganman desa u jinni u u sog'lomemas u sog'lom odam shunaqa deyoladimi javobini ber desa berolmaydi aqlli odam bu gapni gapirmaydi jinni aqlan zaif inson quyoshni man yaratdim yo bo'lmasa boshqani qildim xohlagan gapirib gapiriboveradi lekin aqlli inson bu gapni aytolmaydi bizga bitta sigirni yaratib bersin o'sha şey bugungi kashfiyotchilar oldiga hashak qo'yaylik po'choq qo'yaylik oppoq sut chiqazib bersin chiqazib bera oladimi shunaqa tafakkur qiling sigir ko'k o't yeydi barg yeydi xashak yeydi yem yeydi lekin sutini rangi oq kim unday yaratgan kimni qo'lidan keladi bu yagona har bir ishni yaratuvchi olloh taoloning irodasi shu uchun oddiy inson ham alloh taolo yaratgan narsalarni bunday boshdan oyoq e'tibor beradigan bo'lsa buni yaratuvchisi bor deya e'tiqod qiladi aziz dindoshlar yirtqich hayvonlarni ko'ramiz bugun televizorda alohida bir kanal bor shu hayvonlarni hayotini ko'rsatadigan to'g'rimi mundoq ko'rasiz mu? yirtqich insonmi hayvonmi nima bo'lsa yeyveradi lekin shu yirtqich bolasiga mehribonlik qiladi kecha man o'zim bir videoni ko'rdim bir sherni bolasi kichkina bola suvga tushib ketdi u onani ko'rsangiz u sher onani u yoqqa tupurchilyapti bu yoqqa tupurchilyapti o'zi suvga tushib ketadigan bo'lsa ham bolasini tortibib yana tushib ketyapti oxiri tishlab suvdan uzoqroqqa olib bordi lekin shu xohlagan bir hayvonni ko'rsin borib shuni yeydi insonni ko'rsa ham yeydi chunki u vahshiy u lekin shu vahshiy hayvonni alloh taolo bolasiga mehribon qilib qo'ygan alloh taoloning ishi bu biz ba'zida beshga yetiyuboramiz undoq bundoq deymiz lekin har bir ishga qodir bo'lgan zot bitta zarra bilan bizni dunyoga sig'dirmay qo'yadi man ko'p misol keltiraman bu borada kovid bo'lib nima bo'lib qoldik yo'talolmay qoldik aksa o'rolmay qoldik manaman degan odamlari domla duo qiling deydigan bo'lib qoldi nimaga o'lishdan qo'rqdida zarra ediku u infeksiya alloh taolo butun dunyoni ostin ustun qilib tashladiyu tijoratchilar bankrot bo'ldi yana nimalar nima bo'ldi hamma hamma uyda o'tirib o'limini kutdi go'yo shu bilan o'lib ketadi bo'ldi yo'q alloh taolo shunday bir qodir zotki xohlasa daqiqada kashfiyotchisiga ham zo'riga ham hamma narsaga davo topdim degan shifokorni ham boshiga bitta mikrob tolasini ta tashlab qo'yadi hech yoqqa borolmay qoladi alloh taolo ana shundoq qodir zot demak sizu bizga xudoni kim ko'ribdi jannatni do'zaxni kim ko'ribdi de? degan savolni bergan inson aqidasi yo'q inson iymoni yo'q inson endi shularni gapiga ta'sirlanib haqiqatdan xudoni kim ko'ribdi qabr azobini kim ko'ribdi jannat do'zaxni kim ko'ribdi de? degan inson mo'min bo'lsa mo'minni ham uni e'tiqodi zaif hisoblanadi chunki osmon yerdagi narsalarni ko'rib xudoni borligiga ishongan inson alloh taolo jannat bor do'zax bor desa ishonmaydimi ishonadi ishonmaydigan inson yoki ishonishda işte shubha qilgan insonning iymoni zaif bo'ladi aziz dindoshlar dinimizning asli alloh taoloni tanish ekan uni tanish uchun yaratgan narsalarni tafakkur qilishlik bilan yuzaga keladi tasavvur qiling hayotda ba'zi bir insonlarni olimlar toifasi bo'lsin yo bugun mana mashhur bo'lib ketdi sportchilar bo'lsin yaxshi taniymiz qachon tug'ilgan qaysi oyda qaysi kunda qaysi shaharda tug'ilgan uni otasini ismi nima onasini ismi nima palon yoshida nima qilgan hamma narsani bilamiz chunki yaxshi ko'ramizda shuni o'rganib chiqamiz va har kunlik yangiligini o'rganamiz unga nisbatan bizda muhabbat paydo bo'ladi demak o'sha şey insonga muhabbat paydo bo'lishi uchun uni nimasidir bizga qiziq mo'min musulmon ham alloh taologa nisbatan muhabbati paydo bo'lishi uchun alloh taolo yaratib qo'ygan narsalari haqida tafakkur qiladi va ey olloh san buni go'zal qilib yaratgan ekansan deysiz shu uchun tafakkur kerak bo'ladi alloh taoloni taniganimiz sari hayotimiz go'zal bo'lib ketaveradi nima uchun dunyoga kelganmiz buni tafakkur qilamiz gunohlardan tiyilishga savoblarni ko'paytirishga harakat qilamiz aziz dindoshlar alloh taolo shu qadar bizga o'zini tanituvchi narsalarni yaratdiki buni adadini hisobini tugatib bo'lmaydi birgina misol alloh taolo ala tog'larni ta yaratdi amma surasida adu billahi dedi biz tog'larni qoziq qilib qo'ydik qoziq qilib yaratdik deydi mana shu yer sharini muvozanatini ushlash uchun alloh taolo ala tog'larni ta yaratdi har xil zaminda har xil yurtlarda bular yerni aylanib ketmasligi uchun qoziq rolini bajaradi mufassirlar aytadiki bugun shu narsani kashf qilindi alloh taolo qoziq qilib qo'ydik degudi endi shunday tushunilardi musulmonlar qatorida qoziq nimaligini bilinmas lekin bugun kashfiyotlar shu darajada bildiki bilishsa o'sha tog' bizga ko'rinib turgan miqdori qancha bo'lsa uch karra yana chuqurlikda shunisi bor ekan qoziq bo'lishi uchun bilasizlar qoziq yerga qoqilar ekan ko'p miqdori qoqiladida ozginasi qoladi o'shanga keyin arqon bog'laymiz demak bizga bugun baland ko'rinayotgan tog'lar misol uchun man o'zim uchun yozib qo'ydim everest cho'qqisi bor bilasizlar eng baland tog'lardan biri sakkiz ming to'qqiz yuz metr bu to'qqiz kilometrga yaqin bo'lgan tog' qarasangiz do'ppingiz tushadi lekin tasavvur qiling ana shu sakkiz ming to'qqiz yuz metr bo'lgan tog'dan yana uchta yer tagida ham bor alloh taolo ana shundoq qoziq qilib yaratdik deydi va shu bilan bir qatorda tog'ning o'zini vazifasi bor qanaqa vazifasi bor mana bilamiz tog'da ko'proq yomg'ir yog'adi ko'proq qor yog'adi nima uchun agar yerli joyda u toqqa yoqqan qor yomg'ir yog'aversa odamlar suvni ichida yashardi alloh taoloni qarang tog' Tağ, tog'ni orasini vodiy qilib qo'ygan qor yomg'ir yog'adida siz biz uchun qor yomg'ir yoz kelib zaxira bo'lib suv bo'lib keyin bizga keladi tasavvur qilyapsizmi qor tog'da turaveradi yozda qarasangiz ham tog'lar oppoq qor lekin alloh taoloning irodasi bilan o'sha şey qor havoni isishi bilan qishda yog'ib zaxira bo'lib turadi yozda keyin bandalarga kerak bo'lgan erib buloq bo'lib vodiy orqali xalqqa yetib keladi mana alloh taolo yaratib qo'ygan tog'ning o'zini vazifasi bor bu hikmatsiz yaralmagan mana shuning o'zi ham insonni alloh taologa tanishiga sabab bo'ladi o'simliklarga qaraylik atrofimizda birgina tut bargini bir tasavvur qiling birgina tut tut bargini qurt yesa ipakka aylanadi mol sigir yesa oziqa bo'lib sut bo'ladi go'sht bo'ladi suzib buz borsak daraxt tagiga borsak soya beradi bitta barg bir qancha manfaat keltiradi man hali uni tanasi uni mevasi haqida gapirmayapman hatto bugun tibbiyotda sahari bor insonlar tut bargini choy qilib ichishga tavsiya qilinyapti alloh taoloni yaratib qo'yganini qarang bitta tur tut bargi qurt yesa ipak bo'lyapti mol hayvon yesa ozuqa bo'lyapti sut chiqadi undan inson tagiga borsa soyalanadi choy qilib ichsa davo topadi barg bitta man hali o'simliklardan bittasini misol keltirdim endi man o'rganib chiqsam hozir u daraxtini o'zi bir qancha manfaati bor ekan bir necha xil tut xili bor uning har bittasi o'ziga yarasha shifoligi bor uni asalari yesa asal bo'ladi davleniyasi bor inson bo'lsa davleniyasini tushiradi past bo'lib ketgani bo'lsa yesa ko'taradi va hokazo alloh taolo bitta tutdi shuncha hikmatni yaratib qo'ydi aql bor inson bir tasavvur qilsin u tutni kim yaratdi hayvonot olamiga nazar solaylik bugun olimlar o'rganar ekan bir millionga yaqin hayvonotning turi borligini aytishyapibti qushlar olamiga qaraylik alloh taolo qur'oni karimda bir oyatni aytgan o'likdan tirikni chiqazaman tirikdan o'likni chiqazaman deydi bu nima degani desa mufassirlar aytadiki buni misoli tuxum deydi tuxum o'lik narsa lekin bir muddat uni onasi bossa tovuq tuh, bossa nima bo'ladi uni ichidan tirik jo'ja chiqadi jo'ja bir kun katta bo'ladi tovuqqa aylanadi keyin undan bir kun tuxum chiqadi alloh taolo aytyapti men o'likdan tirikni chiqazaman tuxumdan jo'ja chiqadi men tirikdan o'likni chiqazaman tovuqdan tuxum chiqadi bir tasavvur qilinga oldizga oket olib kelib pishirib qo'ygan tuxumni shunday oyapsiz u qanday paydo bo'lgan kim paydo qilgan uni olloh yuqorida aytgandek agar men tuxumni yaratyapman desa u jinni bo'ladi asalarini qarang olloh taolo qur'oni karimda alohida bitta sura uni nomi asalari deyiladi asalariga vahiy qilinganligi to'g'risida oyat bor asalari bir kilo asal yig'ishi uchun azizlar yuz ming kilometr uchish kerak ekan bir kilo asalni yaratish uchun ya'ni paydo qilishi uchun yig'ish uchun yuz ming kilometr uchish kerak hozir buni tasavvur qilish qiyin lekin buni o'rgangan olimlar mana hozir ko'ryapsizlar burgutlar osmonda uchib yurganini videosini ko'rasiz oziqeayotganini qaterdan ko'ryapsiz haligi burgutlarni ushlab tanasiga kamera qo'yib qo'yganda qancha uchadi qatga uchadi qanaqa ozuqa hammasini olimlar o'rganyapti xuddi shuningdek biz aytayotgan asalarining asal yig'ishi uchun masofasini ham olimlar o'rganibdi alloh taolo ana shundoq qilib yaratib qo'ygan biz asalni yesak ha asal maza ekan deb yeyveramiz lekin uning tagida alloh taoloning ana shunday qudrati ilohiyasi bor yoki bo'lmasa chumolini ozuqasini qarang razzoqda alloh taolo chumoli uyiga don olib keladi o'sha donni olib kelar ekan chumolini hozir inini ham ko'rsatyapti kichkina kameralarda ularni yashashi ko'payishi hammasini ko'rsatyapti olib kelgan donini ikkiga bo'lib qo'yar ekan nimaga desa agar bo'lmasa u urug' bo'lib chiqib ketib qoladida ikkiga bo'lsa u ozuqa bo'lib turadi kim o'rgatdi chumoliga shuni aytsin man o'rgatdim shunga desin men ustozman u chumoliga aytdimki uyga kirganda donni ikkiga bo'lib qo'y yo'q alloh taolo chumoliga shuni ilhomlantirdi u shunday rizqlanadi azizlar suvdagi baliqlarni tasavvur qiling bittagina misol olib keldim ko'k kit kitni bilasizla eng katta maxluqot hisoblanadi uzunligi o'ttiz uch metr og'irligi bir yuz ellikdan bir yuz yetmish tonnagacha bo'ladi yuragini og'irligini o'zi olti yuz kilo ekan tilining og'irligi ikki tonna tomirlari shu qadar kattaki inson yursa bo'ladi ko'k shunchalik katta bo'lishiga qaramay uzunligi besh santimetr keladigan kiril nomli dengizni bir balig'ini yer ekan eng qizig'i bir kunda qirq millionta o'shanaqa baliqni yer ekan bu uch yarim tonna degani ekan sizga savol nechta kit bor ekan shuni ham sanab chiqishibdi bu olimlar hozir tepadan kosmosdan ko'rib ham biladida sonini besh mingdan o'n ikki mingtagacha ko'k kit bor ekan yani. man hali baliq turlarini aytganim yo'q bitta kit misolasida aytyapman eng qizig'i bular ellik yil yashar ekan kuniga uch yarim tonna baliq yeydi soni o'n ikki mingta ellik mingga ko'paytiring kim rizq beryapti bunga uyimizga ikkita mehmon kelib qolsa qachon ketarkan deymiz chunki e ovqat qilish kerak mehmon qilish kerakda uni bitta kita u qayerda akulasi ak qancha bor qancha tur balig'i bor alloh taolo razzoq alloh taolo shunday qodir zot xohlagan ishini qila qiloldi xohlaganini yarata yaratoladi demak bilingki alloh taolo suvda ana shundoq o'zining qudrati ilohiyalarini yaratib qo'ygan endi qarang tasavvur qiladigan bo'lsak agar insoniyat uzunligi o'ttiz metr bo'lgan bir yuz ellik tonna keladigan bir qurilmani yaratmoqchi kema bo'lishi mumkin suv osti kemasi bo'lishi mumkin farqi yo'q endi mana shu o'ttiz metr og'irligi bir yuz ellik tonna bo'lgan bir qurilmani yasash uchun qancha odamni aqli kerak olimlar kerak muhandislar kerak texniklar kerak arifmetiklar kerak bosimini o'rganish kerak tortishishini o'rganish kerak hokazo eng qizig'i yaratib bo'lgandan keyin u ishlamay ham qolishi mumkin eng qizig'i o'sha ishlatganni suvga tushirish uchun unga nechta işte, kran kerak kran bir baloq qilib suvga tushirib oladi yuqorida aytgandak ishlamay qolishi mumkin qarang shuncha odam yillar davomida aqlini ishlatib bitta texnika yaratadi unga qancha narsa ovora lekin alloh taolo bitta kitni yaratib qo'yibdi xuddi chumolidayin chumoliday barin suvni ichida bemalol otiladi tushadi bemalol chiqadi tushadi bemalol aylanadi bir yuz ellik tonna bo'lgan yuk kim yaratdi buni olloh agarki bu narsani aqli yuritmasa inson demak qiyomatda do'zaxga tushishga o'zi aybdor bo'ladi oyatning davomida alloh taolo aytyaptiki kecha va kunduzni aylanib turishi ham mo'jizadir mana hozir biz uchun yorug' hali shomda qorong'u bo'ladi kech kiradi yana bomdodga turamiz yana yorug' bo'ladi go'yoki o'ylaymizki bu tabiat hodisasi 'ayri dillar bilasizlara shunaqa gap gapiradi yer qimirlasa tabiat hodisasi deydi yomg'ir yog'sa tabiat hodisasi hech aytmaydiki bu olloh taoloning xohishi bu demaydi ularning tilida shu yer qimirlasa ham tabiat hodisasi osmondan qush e, nozil bo'lsa ham bularda hammasi tabiat hodisasi lekin musulmon insonning e'tiqodiga ko'ra biror bir ish olloh taoloning iznisiz alloh taoloning irodasisiz bo'lmaydi nima uchun alloh taolo kecha va kunduzda aql egalari uchun ibrat bor dedi sababini mufassirlarniz o'zi o'rgangan bugungi olimlarimiz o'rgangan qarang biz hozir kunduzda o'tiribmiz yerni sharini bir qaysi chekkasida hozir qorong'i odamlar uxlashyapti to'g'rimi masalan amerikada ular uyg'onganda biz uxlaymiz yer tinimsiz harakatda degani shuning uchun aytamizku payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga aytiladigan salovat olloh taoloning nomini zikr qilish dunyoda daqiqa to'xtamaydi nima uchun biz uxlab yotsak qayerdadir azon aytilyaptida biz uxlab yotsak kimlardir namoz o'qiyaptida namoz o'qiyapti ekanki allohni nomi zikr qilinyapti namoz o'qilyapti ekanki payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga salovat aytilyapti ular o'ylaydiki zikrdan to'xtadik deb uxlasa endi biz uyg'onib azon aytamiz bumdodga namoz o'qiymiz zikrni boshlaymiz alloh taolo kecha va kunduzni doimiy harakat qilib yaratib qo'ydi birinchidan ikkinchidan mufassillar aytadiki kechada inson tanasidan o'ziga yarasha moddalar paydo bo'ladi bu uxlashlik uchun har bir a'zomiz taskin topishi uchun alloh taolo kechani shundoy yaratgan kunduznichi kunduzda turar ekanmiz bizda shunday bir energiya paydo bo'ladiki uxlaganimizdan keyin kunduzi endi ishlashimiz kerak rizq topishimiz kerak oila bola chaqa deymiz shun uchun kechasi uxlamasdan ishlagan inson kunduzi lanj bo'lib qoladi to'g'rimi bir qo'ldan yaxshi ish kelmaydi nima uchun vajaalnanabata degan tanangiz uchun rohat bo'ladi degan uyqu kechada bo'lmagan unda shu uchun kechasi uxlamagan inson kunduzi yaxshi ish qilolmaydi kalla o'chib qoladida kunduzi ming uxlang kechani uyqusini bermaydi alloh taolo kechada o'ziga bir rohatni berdi kunduzda o'ziga bir rohatni berdi shu uchun ham alloh taolo aytyaptiki ey bandalarim men yaratib qo'ygan kecha va kunduzni ham bir tafakkur qilinglarda meni borligimni bilinglar deb go'yoki oyatda ishora qiladi deydilar aziz dindoshlar shu va biz zikr qilmagan qancha narsalarni alloh taolo men yaratdim deyayotibdi va har birida mana shundoq yuqorida aytgandek hikmatlar bor insonni qoyil qoldiradigan ojiz qoldiradigan narsalar bor sharoviy aytadilarki tafsirda ushbu oyatda mana choy ichamiz choyni ichar ekanmiz piyolada ichaylik yoki o'sha şey, ma'lum bir choy ichadigan idishda ichaylik shuni bir tafakkur qiling deydi shu choynik yoki piyola osmondan tushganmi yo yerdan chiqqanmi yo bir daraxt meva bergani kabi daraxtdan choynak piyola paydo bo'lganmi deydilar ha yo'q kim paydo qilgan a uni bir inson ixtiro qilgan shu choy ichar ekanmiz ovqat yer ekanmiz bizga qulay bo'lsin deb qachonlardir piyola yaralgan qachonlardir idish tovoq yaralgan hop sizni qo'lingizda sizga qulaylik bo'lgan o'sha choynak yoki piyolani kimdir yaratibdiyu bu osmoni yerni kim yaratibdi deb o'ylamaydimi insonlar kecha va kunduzni aylanib turishi kimning qo'lida ekanligini bilmaydimi insonlar mana shuning o'zi har qanday insonga allohni tanish uchun bir oyatdir dedilar aziz dindoshlar oyatda yana bir shunday ishora bor demak osmonlar osmonlaru yerning yaratilishida kecha va kunduzni aylanib turishida aql egalari uchun mo'jizalar de de bordir deyapti hammaga demayapti aql egalari uchun deyapti ho'p

ollohni zikr qilayi deganda de, aksarimiz subhanalloh alhamdulillah allohu akbarni tushunyapmizda u bittasi u ollohni zikr qilish deganda de, tasbeh aytish istig'for aytish yoki rasululloh sollallohu alayhi vasallamga salovat aytish bu zikrni bitta turi lekin yana bir maqsad ollohni zikr qiladi degani o'tirgan inson ham mundoq u yoqqa bu yoqqa qaraydida yaralgan narsani jonli bo'lsin jonsiz bo'lsin bunday qarab aollohni zikr qiladi turgan inson ham shu yonboshlab yotib osmonga qarab yotgan inson ham shu ana ular aqlli insonlar va tafakkur qilganidan keyin qalbida ta alloh taolo bor ekanligini bilgandan keyin shartta turib u ibodatga kiradi endi u ibodat degani bandalik degan savob ish qilishlikka harakat qiladi gunohdan o'zini tiyadi nima uchun deydiki bu narsalarni yaratgan robbisi bor o'sha şey robbi qur'onda nozil qilib qiyomat bor dedi qiyomatda hisob kitob bor dedi man hisob kitobga borar ekanman otam ham onam ham manga yordam berolmas ekan man esa farzandimga yordam berolmas ekanman deydi zikr mana shu tafakkur ma'nosida tafakkur esa bandani alloh taologa bog'laydi demak uchta o'tirgan tik turgan yonboshlagan to'rtinchisi yo'q to'rtinchi variant yo'q chunki to'rtinchi variant o'lgan odamga aytiladi ya'ni o'lgan odam zikr qilmaydi u o'lik yotgan odam zikr qilmaydiku demak o'tirganda turganda yotganda zikr qilmagan odam tirik bo'lsada allohni huzurida u o'lik hisoblanadi ollohni daraxtiga qarab tafakkur qilmayapti ollohni yaratib qo'ygan mavjudotiga qarab tafakkur qilmayaptimi u yashab yurgandir lekin allohning huzurida qiymati yo'q o'lik inson hisoblanadi <laughs> <İnsan zikir kıladı, gülüyor> tirik inson zikr qiladi tirik inson tafakkur qiladi aziz dindoshlar tafakkur nafsni poklaydigan va axloqni sayqallaydigan eng muhim omillardan biridir agar banda Ta alloh taoloning oyatlarini tafakkur bilan qarasa iymoni va alloh taologa ishonchi ziyodalashadi shuning uchun ham salaf solihlarimiz tafakkur qilishga targ'ib qilganlar abdulloh ibn abbos roziyallohu anhu aytgan ekanlarki tafakkur ila o'qilgan ikki rakat qisqa namoz fikrsiz tuni bo'yi bedor bo'lgandan yaxshidir biz aytamiz ku qadr kechalarini o'tqizishda qadr kechasini o'tqizish shundoq vaqtni o'tkazib yuborish emas bir biri bilan gaplashib o'tirib yo bir kinomi multfilmmi bir narsa ko'rib o'tkazib yuborish emas qadrni qadri ibodat bilan bo'ladi demak tasavvur qiling bir inson bugun kechasi bedor o'tkizishni niyat qildiyu hech qanday ibodatsiz o'tqizsa uni amalida foyda bormi yo'q go'yoki u uxlamadi u bedor o'tkazdi hamma uxlagan bo'lsa ham abdulloh ibn abbos roziyallohu anhu aytyaptilarki kimda kim shariatda ruxsat berilgan vaqtda ikki rakat tafakkur bilan allohu akbar dedingizmi olloh buyukdir dedingiz tafakkur qildingiz sanoni o'qidingiz sanoda allohni ulug'layapsiz poklayapsiz auzu bismillah bilan fotiha surasini o'qiyapsiz fotiha surasi duo ekanligini his qilyapsiz sengagina ibodat qilaman sendangina so'rayman deyapsiz meni adashganlardan ham haddidan oshganlardan ham qilib qo'yma deyayotganingizni o'ylayapsiz fotihada unga bir zam surani o'qiyapsiz ixlos surasini o'qidingiz qulhu ollohu ahad dedingiz olloh bir dedingiz allohu somat dedingiz o'qish bilan bir qatorda oyat hamma zikrlaringizni miyangizdan o'tqazdingiz siz butun dunyodan uzildingiz ana shu butun fikr bilan o'qilgan vaqtda bolani yig'isi ham birovni chaqirig'i ham eshitilmas ekan sahobalardan birlarini oyoqlari kesish kerak bo'ldi kesib tashlash kerak bo'ldi shunda qaysi vaqtda deganlarda namoz o'qiyotganimda deganlar biz hozir namoz o'qiganimizda kim aksa urdi kim yo'taldi hammasini bilamiz ongimiz orqaga qaytib ketadida lekin sahobalar tobiyinlar namoz o'qir ekanlar bamisoli haykal bo'lib qolar ekan bir kuni bir sahoba namoz o'qib bo'lganlardan keyin bunday qarasalar e shift tushib ketdimi degan ekanlar bilasizlar endi ular davrida shift bargdan bo'lganda endi xurmoni barglaridan po'stloqlaridan shu tushib ketgan ekanda namoz o'qiganlarida bilmagan ekanlar namoz o'qib bo'lgandan keyin shift qachon tushib ketdi degan ekanlar ya'ni shu qadar bog'lanib qolgan abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu aytyaptilarki tafakkur bilan tadabbur bilan o'qilgan ikki rakat namoz besh minut ketadimi o'n minut ketadimi kechasi bilan tafakkursiz o'tkazgan kechadan afzaldir deb siz bizni de ibodatga targ'ib qilganlar umar ibn abdulaziz rahmatulloh alay esa alloh azza va jallaning ne'matlari haqida fikr yuritish eng afzal ibodatdir dedilar hasanbasiy basriy rahmatulloh alay esa bir soat tafakkur qilish bir kechani bedor o'tkazishdan yaxshidir deb yuqoridagi sahobaga o'xshash bir gapni gapirdilar shuning uchun azizlar dinimizda tafakkur ibodat hisoblanadi xususan tasavvufda har qanday murshid muridiga kuniga bir soat tafakkur qilishlikni buyuradi o'tirasan deydi o'tirgandan keyin ko'zingni yumib turib bir osmon to'g'risida tafakkur qilasan deydi va osmonda uchib yurgan narsalarni tafakkur qilasan deydi undan keyin esa yerdagi maxluqot mavjudotlarni ko'zingni yumib qalbingga bog'lanib tafakkur qilasan ularning rizqi yashayotganligi ko'payayotganligi o'layotganligi butun nima uchun mana shu tafakkur alloh taologa muhabbatni paydo qiladi allohga muhabbati paydo bo'lgan banda esa e'tiqodda mustahkam bo'ladi e'tiqodi mustahkam bo'lgan banda savob ishga harakat qiladi va insonlarga ziyoni yetmaydi mana azizlar man hozir qisqacha qilib alloh taoloning ikkita oyatini va sizu biz ko'rib turgan mavjudot maxluqotlardan bitta bitta misol qilib aytib berdim qarangki alloh taoloning bitta shunday qator o'qiladigan yani oyatini tagida qanchalik mazmun bor aslida bu borada soatlab gapirish mumkin lekin maqsad alloh taoloning borligi qodir zotligini his qilib yashash maqsadimiz shu edi alloh taolodan so'raymiz o'zimiz va zurriyotlarimizni e'tiqodda adashmaslikka yolg'iz olloh taologa iymon keltirishida va umrimizni oxirigacha mana shu e'tiqoddan ayrilmasligimizni alloh taolo barchalarimizga nasib ro'zi aylasin va axiru robbil alamin yo rob so'rayman ushbu oyatlaringni o'zing ilhom qilganing qadar bilganim qadar bandalaringga yetkazdim avvalambor bu e'tiqodni o'zimga va eshitgan bu azizlarimizni hammalarini qalblariga joy qilgin va buni albatta borganimizda do'stlarimizga ahli ayolimizga farzandlarimizga bugun jumada shunaqa bir masala eshitib keldim deb aytamiz ular ham bundan ta'sirlanishini alloh o'zi nasib qilsin va sallallohu vamuhammad va va sohbihi ajmain